Salam dostlar bacaga. Reaksiyaga doir video darslarimiz davom etadi. Bugungi darsimizda biz qanday qilib teglarga style berish va undan tashqari komponentlar bilan batafsil tanishib o'tamiz. Bundan oldingi darsimizda biz JSX haqida gaplashib o'tgan edik. Nima uchun aynan biz JSX ni ishlatishimiz va agar JSX ni ishlatmasak kodimiz qanchalik murakkab bo'lib ketishi va JSX bizga soddaroq kod yozish imkoniyatini berishini batafsil tanishib o'tdik. Xo'p, yana JSX nima degan savolga yana qaytarib o'taman. Shunchaki React'da ishlaganimizda biz HTML kodlari bilan JavaScript kodlarini aralashtirib yozganimiz uchun shuning uchun ham JSX, ya'ni shunaqa nom shundan kelib chiqqan. Ya'ni XML JavaScript, ya'ni JavaScript va HTML kodlarini aralashtirib yozganimiz uchun unga shunaqa ya'ni JSX nom berilgan. Bu yerda ko'rishimiz mumkin, masalan, date'ni ichidan novo metodini chaqirsam, mana biz HTML bilan JavaScript kodlarini o'zi aralashtirib yozyapmiz. Mana bizda funksiya ochganmiz va return qilib, oddiy biz JSX kodini qaytaryapmiz. Ko'rishimiz mumkin. Natijani ko'rsam, mana menga millisekundlarda natijani chiqarib berdi. Date'ni novo metodini chaqirganimda mana JSX uchun ham mana yana bir misolni ko'rib o'tishimiz mumkin. Buni o'chirib tashlayman, bo'lmasa bugungi darsimizda aytib o'tdim. Qanday qilib elementlarga style berish va komponentlar bilan batafsil tanishib chiqamiz. Xo'p, bo'lmasa boshlasak. Birinchi navbatda React'da biz qanday style'larni beramiz? Shuni gaplashib o'tamiz. Masalan, menda H1 Hello World degan yozuv bor. Masalan, men bunga style bersam, style deb yozaman, chingana qovusar ochaman va text align center deyman. Ya'ni o'rtada joylasin deyman. E'tibor qilamiz. Ya'ni biz style berganda o'ziga har bitta elementni ko'rishimiz mumkin. Camel case ga o'xshab yozyapmiz. Ma text align, ya'ni kichkinadan keyin katta xat. Va shu holat camel case deb ataladi. Shunaqa usulda bir yozar ekanmiz. Natijani tekshirib ko'rsam, mana hello world so'zi o'rtaga turibdi. Text align center bergandan keyin. Masalan, background color deyman. Mana bu ham camel case. Red beraman. Ko'rishimiz mumkin. Mana background color'ı red bo'ldi. Endi ondan keyin yana yozaman. Color deyman. White bo'lsin deyman. Oq. Yoki reshotga 3ta F harfi bu oq rangni bildiradi. Mana. Ko'rsak, mana background color qizil, text oq rangda ko'rishimiz mumkin. Endi yana tushunarli bo'lish uchun font size deyman. Font size 70 piksel deyman. Aniqroq ko'rinish uchun. Ketdi. Mana ko'rishimiz mumkin, font size 70 piksel bo'ldi. Xo'p, tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Endi buni o'chirib tashlaymiz, bizga kerak emas. Masalan, bu usulni boshqacha qilib ham bersak bo'ladi. Ya'ni yuqorida bitta o'zgaruvchi ochaman. Let styles degan barobar. Endi title deyman. Nima bo'lsin deyman? Title ga color red bo'lsin deyman. Background color. Ya'ni e'tibor qilamiz, camel case deb yozilyapti. Bu ko'k rangda bo'lsin. Font size bu ham camel case deb yoziladi. 70 piksel bo'lsin. Endi bu yerga o'taman, style deyman va o'zi menga jingalak qovuslarni ochib berdi va stylistni ichidagi title'ni menga olib ber deyman. Ya'ni style beryapmiz. Endi ko'rsam, mana ko'rishim mumkin, background color ko'k rangda, color da o'zi qizil rangda va font size 70 piksel bizda ko'rinib turibdi. Endi ko'rishim mumkin, bu usulda ham biz elementlarga style berishimiz mumkin, lekin bu biroz noodatiy yo'l, ya'ni nima desak bo'ladi. Agar elementlarimiz ko'payib ketsa, albatta bu usuldan foydalanishimiz noto'g'riroq deb o'ylayman. Shuning uchun to'g'rirog'i alohida source ichidan new folder ochaman. Style degan folder bo'lsin va uning ichida index.jsx uchun biz style bersak, index.css degan fayl ochaman. Bo'ldi. Buni o'chirib tashlayman.
tushunarli bo'ldi o'ylayman. Buni ham olib tashlaymiz. Va hello world yozuvi bizda yana saqlanib qoldi. Xo'p, endi CSS-ga o'taman. Ya'ni bizda nima turibdi? H1 turibdi. H1 ga deyman. Color white bo'lsin, oq bo'lsin. Font size 70 piksel bo'lsin. Background color background filter emas. Background color red bo'lsin deyman. Xo'p, endi buni ishlatishim uchun men nima qilaman? Index.jsx ga o'taman va shunchaki import deyman. Nimani? Nuqta slash styles ichidagi index.css deyman. Ya'ni men kerakli komponentamga kerakli CSS faylini ulab qo'ysam, ko'rishimiz mumkin. Mana to'g'ridan to'g'ri ushbu faylimda h1 bor, h1 index.css da biz h1 uchun bir qancha attributlarni yozganmiz. Color, font size, background color'ni, color'larni berib ketganmiz. Index.jsx ga men shu index.css faylini import qilib qo'ydim. Ya'ni CSS faylini import qildim degani bu o'sha komponenta uchun javob beradi va shu komponentada bor stillar, bor teglar uchun yozgan stillarimiz ishlar ekan. Tekshirib ko'rsam, mana biz yozgan kodlar hammasi ishladi. Ya'ni CSS kodini styles alohida qildim va index.css faylini ochib, uni men qayerda ishlatmoqchi bo'lsam, o'sha faylga import qilib qo'ydim. Mana index.jsx da ko'rishimiz mumkin. Mana do'stlar, qanaqa qilib style berish kerakligini o'rganib oldik deb o'ylayman. Umuman qiyin emas, shunchaki import qilib qo'ysangiz bo'ldi. Xo'p, endi nima qilamiz? Video dars yozyapti. Yaxshi. Xo'p. Buni olib tashlaymiz. Endi kerak emas. Mayli, bu tura qolsin. Zarari yo'q. Mana hello world yozib o'tiribdi. Stallarni olib tashladik. Endi men bootstrapni olib kela olishim kerak. Bootstrap deb shunchaki yozsam, hop olib kelib beradi. Biz 5.1 versiyasidan foydalanamiz. Farqi yo'q o'zi. CSS ni olaman va bu yerga o'taman. Public ichida index.html bor. Xo'p, index.html shu yerga bootstrapni tashlab qo'yamiz. Mana, ketdi. Bootstrapni ulab oldik. Ulanganini qaydan bilamiz? Shunchaki o'tsak, mana o'zi yozib o'zgarib qoldi, hello world yozuvi. Shundan bila olishimiz mumkin. Endi nima qilaman? Endi React.js'da komponentalar qanday bo'ladi? Shuni tanishtirib o'taman. React components deb yozsam, birorta bir qiziqarli rasmlar bo'lsa, hozir komponentga doir ko'rib o'tamiz. Xo'p, qanaqa rasmlar bor ekan? React components. Mana bu. Rasmni ochsa. Xo'p. Mana ko'rishimiz mumkin. Umuman, biz loyiha qilayotganda uni bir nechta komponentlarga bo'lib qilamiz. Masalan, header alohida bo'lishi mumkin, body'si, undan keyin sidebar, footer, logo, top navlar. Bu yerda ko'rishimiz mumkin. Ya'ni biz React'da kod yozganimizda biz o'zimizni masalan, navlarimizni, body'imizni, header'imizni, footer'imizni alohida komponentalarga bo'lib yozishimiz mumkin ekan. Ya'ni hop, yana boshqacharoq rasm yo'q ekan. Hop. Ko'ramiz. Chiroyliroq berilgan. Masalan, misol sifatida kun.uz'ga kirsak, mana ko'rishimiz mumkin. Masalan, bu yerda masalan, navbat qismi alohida bo'lishi mumkin. Masalan, bu yerda, ya'ni buni bitta komponenta deb olsak, yuqorini, undan tashqarida mana bu yerda ham alohida komponenta turibdi. Undan tashqari body qismida ham bir nechta komponentalarni ko'rishimiz mumkin va mana bu yerda ham ularni har birini alohida bir komponenta deb olishimiz mumkin va pastida mana oddiy footer turibdi. Ya'ni footer bor, header bor, navbar bor, body bor. Hammasini
biz alohida alohida bir komponenta deb tasavvur qilishimiz mümkün ekan. Xuddi rasmda ko'rganimizdek bir chiroyliroq rasm bo'lsa. Xo'p. Components. Components. Mayli. Xullas, kun.uz saytiga ko'rsak, kun.uz mana ko'rishimiz mumkin. Header bor, navbar bor, body bor, hamma. Masalan, har bitta komponentni biz har bitta bu yerda turgan, ajralib turgan narsalarni bitta komponent deb tasavvur qilishimiz mumkin ekan. Va o'zimiz veb-sayt yaratayotganda ham navbarni alohida komponenti, footerni alohida komponenti, bodyni alohida komponenti qilib chiqarib olishimiz mumkin ekan. Xo'p. Menimcha, hozir kod yozib ko'rsak, tushunarliroq bo'ladi deb o'ylayman. Shuning uchun bu yerga o'taman. Birinchi navbatda Bootstrap'ni ulab qo'ydik. Mana ko'rishingiz mumkin, yozuv ham o'zgarib qoldi. Endi xo'p, nima qilaman? Source'ni ichida new folder ochaman. Folder nomi o'zingiz xohlaganingiz nom bo'lishi mumkin, lekin aslida ko'pchilik components deb nom beradi. Components deb biz ham shunday components deb nom beramiz. Xo'p, endi nima qilaman? Bootstrap'ni olib kelib oldik. Endi Bootstrap saytiga o'tamiz. Xo'p, components'ga o'tib, navbarni chopib kelamiz. Xo'p, button collapse drop down navbar. Mana bir chiroyliroq navbar bo'lsa, shuni olib kelsak ham bo'ladi. Xo'p. Drop down search forumga main button. Hey, birinchisini olib kelamiz. O'zi bizaga farqi ham yo'q. Mana buni copyright qildim. Endi xo'p, index.jsx bo'lsa, components'ga o'tdim men. Bu yerda navbar.jsx deb jsx. Xohlasak js yozishimiz mumkin, xohlasak jsx yozishimiz mumkin. Umuman buni farqi yo'q. Biz shunchaki jsx deb yozsak ham bo'laveradi. Js, jsx farqi yo'q. Mana endi bu yerdan konstanta navbar deyman. Ya'ni komponentda ochyapmiz, yangi navbar funksiya yozaman va undan keyin return qilamiz. Hop, return qilgandan keyin o'zimizning navbarimizni tashlab qo'yamiz bu yerga. Hop, index.jsx ga o'taman. Navbarga constant navbar return qildik. Bitta birorta div ochib olsak ham bo'ladi. Shu yerda hop, bitta div ochaman. Va shu yerga o'sha navbarni tashlab kelib qo'yamiz. Albatta bizga xatolik berdi. Hozir tushuntirib o'taman. Nima uchun xatolik berganini. Xo'p. Birinchi o'rinda mana HR bizga kerak emas. Ya'ni buni olib tashlaymiz. HR kerak emas. Endi inputda biz shuni yozishimiz mumkin, lekin Reactga o'tdikmi inputlarni ham yopib qo'yishimiz kerak aslida. Mana bu yerda ochiq qolib ketadi. Biz bunga o'rganib qolganmiz. Lekin har bitta tegni yopib qo'yganimiz yaxshiroq. Mana xatoliklar ketdi endi. Endi to'g'ridan to'g'ri export default qilib navbarni berib yuboramiz. Ya'ni biz navbarni boshqa komponentdan ham ishlatishimiz uchun uni export qilib yuborishimiz kerak ekan. Boshqa komponentdan import qilib o'tkazamiz. Endi React'da class degan narsa yo'q. Ya'ni class degan narsa bor, lekin bu class deb yozilmaydi. React'da class name bo'ladi, ya'ni camel case deb yoziladi. Bu yerda ko'rishimiz mumkin. Hozir Bootstrap'da hammasida class berib ketilgan, buni ham to'g'rilab qo'yishimiz mumkin. Bu uchun VS Code'da ishlatayotgan bo'lsangiz, Ctrl F tugmasini bosamiz va bu yerga class deb yozaman. Endi mana 22 ta bor ekan, buni class name ga o'zgartirib qo'yamiz. Class name deb. Va buni bossam,
Mana barcha klasslar klass nomiga o'zgarib qolganini ko'rishimiz mumkin ekan. Ctrl Z bosamiz. Klass name bo'ldi. Buni yopib qo'ysak ham bo'ladi. Mana bizda hech qanaqa xatolik yo'q, shunchaki React.js da klass emas, klass name deb yozilar ekan. Keyin teglarni yopish ham esdan chiqmasin. Bo'lmasa xatolik beradi. Mana Bootstrap'da biz navbarını alıp geldik, çapdık Bootstrap'dan. Endi export default navbarını export kılıp yubordum. Endi men hazır navbar jsx deyimde komponente açtım. Endi uşa komponenteni men asosiy markaziy faylımız index.jsx'ge çakırıp olmaqçıma. Bu üçün de makalama. Import deyim. Import. Navbar deysem bana komponents içinden menge navbarını alıp kilip verdi. Endi h1'ni alıp taşısak ham bo'ladi. Men navbar jsx degan komponentni yasadim, ya'ni yaratdik. Mana ko'rishingiz mumkin. Uni export default navbar export qilib yubordim, sotib yubordim deb tushunishimiz mumkin. Va endi index.jsx ga o'taman va navbarni chaqiryapman import qilib. Chunki men index.jsx da buni ishlatmoqchiman. Index.jsx bizning markaziy faylimiz bo'ladi. Shuning uchun markaziy faylga buni chaqira oldim. Endi navbarni ishlatishim uchun shunchaki navbar deb yozaman va yopib qo'yaman tegini. Endi ko'rsak, break up ga o'taman. Mana bizda chiroyli navbar chiqqanini ko'rishimiz mumkin ekan. Endi bu yerda o'zgina o'zgartirish qilamiz. Navbar jsx ga o'taman. Xo'p, nima qilamiz? Class name navbar, xo'p, bu yerda o'tursin. Bizga qiziq emas, shunchaki komponentani o'zgina komponentlar bilan ishlashni tushunib olsak bo'ldi. Navbar light emas, navbar dark bo'lsin. Bu strap klassi. Endi bg light emas, navbar dark bo'lgandan keyin shunga yarasha bg dark qilamiz buni ham. Ketdi. Mana ko'rishimiz mumkin, navbarimiz chiroyli holatda turibdi. Endi xo'p, biz bitta komponentni yasadik, o'zi navbar degan va index.jsx ga uni import qilib qo'ydik. Do'stlar, yana bir narsani eslatib o'tib ketaman. Siz birorta komponentni ochmoqchi bo'lsangiz, Java React'da har bitta funksiya bitta komponentni hisoblanadi. Shu narsa esdan chiqmasligi kerak. Masalan, men constantda number degan error function ochdim, mana ko'rishingiz mumkin. Bu ham o'zi bitta komponentni hisoblanadi. Komponentlarni doim katta harf bilan yozishimiz kerak, chunki biz uni import qilib ishlatganda agar kichkina harf bilan yozsak, masalan, men bu yerga number qilib qo'ysam, bu HTML teglari bilan konflikt yuzaga kelib qolishi mumkin. Masalan, siz birorta HTML tegi bilan o'zingizni komponentangizni yaratsangiz va uni boshqa faylda ishlatish uchun import qilganda, uni kichkina harf bilan yozishingizga to'g'ri keladi. Shuning uchun index.html teglari bilan konflikt bo'lib qolmasligi uchun React.js da e'tibor qildik. Class name ga, ya'ni ko'p narsalar o'zgarib ketgan, masalan, eventlar bilan ishlaganimizda yoki funksiyalar yozganimizda onClick yo onChange shunaqa metodlarni ishlatganimizda ham, masalan, onClick yozilsa React'da bu camel case'da yoziladi. Buni hali darslarda ko'rib o'tamiz. Shuning uchun ham komponentlarni yaratganda doim katta harf bilan yozishimiz kerak ekan. Shu narsani esdan chiqarmasligimiz kerak. Video yozyapti. Xo'p, bo'lmasa kodga o'taman. Men navbar degan komponentamni yaratib oldim va o'zimni markaziy faylimga olib kelib oldim index.jsx ga. Endi bu qayerga boradi desak, biz darsning boshida constant root, create root, document, get element by id rootga rootni chaqirib oldik bu yerdan. Ya'ni root nima desa, bu public ichida index.html dagi bu div id root bo'lgan bu yerda div hisoblanadi bu. Ya'ni biz markaziy faylimiz index.jsx bo'lgani uchun barcha komponentlarni bu yerga olib kelamiz va bu yerdagi barcha narsalar, mana ko'rishimiz mumkin, get element by id bilan rootni olib keldik, index.html dagi root demni va index.html ga render appni berib yuboryapmiz. App bu bizni markaziy komponentamiz deb tushunishimiz ham mumkin, ya'ni bu markaziy faylimiz deb ham atasak bo'ladi. Ya'ni biz yozgan barcha kodlar shu yerda olib kelinadi import qilib va public ichidagi index.html da id si root bo'lgan div bor, shu yerga berib yuborilar ekan. Mana bu yerda rootga render appni berib yuboryapmiz. Mana bu appni, app komponenta bizni markaziy komponentamiz yoki markaziy faylimiz deb ham atashimiz mumkin ekan. Xo'p, navbar degan komponentni yaratdik. Mana navbarimiz chiroyli bo'lib chiqib turibdi. Endi nima qilmoqchiman?
Men navbar JSX ni yaratgan bo'lsam, ya'ni komponentlarni ichiga yozaman. Misol uchun body.jsx degan yana bitta komponent ochaman. Komponentlarni nomlashni umuman ahamiyati yo'q. Shunchaki dars tushunarli bo'lishi uchun men bir nechta komponentlarni ishlatib, asosiy markaziy faylimizga import qilib, chiqarib ko'rsatishni o'rgataman ushbu video darsimizda. Body.jsx deb yozdim. Misol uchun. Endi masalan, nima deyman? Konstanta body deb yozaman. Ya'ni body komponent deb yozsak ham bo'ladi. Komponent deb yozaman. Barobar arrow function bo'ladi. Hop, birdaniga shu joyda export default body component deb export qilib yuboramiz va return deb yozaman. Endi div nuqta container ochdim. Div nuqta row dedim. Div nuqta call md 4 ochamiz. Bootstrap'da. Ko'rishimiz mumkin, bizda class emas, to'g'ridan to'g'ri React.js, JSX'da ishlaganimiz uchun birdaniga bizga class name deb yozib berib ketyapti. Dev nuqta card yozaman. H2 ga card title deb yozamiz. Endi yo, bu yerga xato ketibdi. Ya'ni card ochilgandan keyin div nuqta card header bo'ladi. Bu sifatni agar bir yodga olsak. H2 ga card title deb yozamiz. Hop, card header ochildi. Div nuqta card body deb ochamiz va pt ga ochaman. Bu yerda lorem 30 deb yozsam, mana menga 30 talik tekstni olib kelib beradi. Endi views ga o'taman. Word wrap qo'ysam, mana chiroyli chiqarib beradi. Tekstimiz buzilib ketgan bo'lsa, ya'ni scroll bo'lib qolgan bo'lsa, bu yerda views ga o'taman va word wrap ni yozib qo'ysak, bizga shu ko'rinishda chiqarib beradi. Card body bo'ldi. Div nuqta card footer deb yozaman va button type button bo'ladi. Button. Endi class name ga nima deymiz? Button, ya'ni button primary va form control klassini ham berib qo'yishimiz kerak. Control bo'ldi. Endi call md 4 dan biz 3 ta yozsa yetadi. Chunki caller 12 ga bo'lingan, 12 ni 4 ga bo'lsak 3 ta, ya'ni bir qatorda 3 ta call md 4 turar ekan. Bo'ldi, buni ham yopib qo'yamiz va buni ham yopib qo'yamiz. Xo'p. Buni keyin buni yopdik. Bizda 3 ta call'lar bor, call md4. Endi body ni ishlatishim kerak. Men asosiy markaziy faylga index.x ga o'taman va nima deyman? Import deyman. Body component from components ichidan body ni olib keldi. Endi shunchaki body ni chaqirib o'tsak bu yerga bo'ldi. Tekshirib ko'rsak body is not defined index.jsx. Xo'p. Shuni nomini o'zgartirib qo'yaylik. Body emas. Rename qilamiz. Body component. Component deb yozib qo'yamiz. Endi bu yerda ham body component bo'ldi. Hop, body is not defined. Body component ga o'taman. Hop, body component yozildi. Export default body component export qildik va index.jsx ga o'taman va bu yerni o'zgartirib qo'yishim kerak. Body component deb yozib qo'yamiz. Voy. Body component bo'ldi. Mana ko'rishimiz mumkin. Bizda ya'ni kartlar chiroyli chiqib turibdi. Endi bu yerga o'taman. Hop, body componentga o'tib, containerga margin top 3 deb yozib qo'yamiz. Mana ko'rishimiz mumkin, margin top 3 ga tushdi. Endi shunday rowni chopamiz, shu yerdan rowda turibdi. Rowni chopib, bu tagidan tashlab qo'yamiz yana. Bu yerdan ham. Bo'ldi. Mana o'zi
Kursumuz mümkün. Şöyle bulup türüptü. Yani boştan ne var ki? Badi türüptü kursumuz mümkün. Şimdi ne yapalımız? Bu da futur ham yasak kursumuz gerek. Şimdi kampanyanızda utama new file futur.jsx diye yazalımız. Konstanta futur diyemem. Barobar. Endi. Nima qilaman? Hop, return. Deb ochamiz va 3 ning ichida footer deb yozib qo'yamiz. Hop, endi modul export deyman. Footerni export qilib yubor deyman. Footer bo'ldi. Modul export faqat. Xato bo'lib qolmasin. Footer. Voy. Modul export. Voy, uzr. JavaScript bilan adashtirib yuboribman. Export. Default. Footer deyman. JS bilan hozir sal chalkashib ketdik. To'g'rirog'i. JS da ham. Şu bir funksiya yazıp onu modul export qilib boshqa bir faylda ishlatish mumkin. Hozir shunga ozgina chalg'ib ketdik. Bo'ldi. Footer mana export default footerni yozib yubordik. Endi nima qilaman? Asosiy index.jsx ga o'taman. Nima deyman? Import footer deyman. From component'dan footer bo'ldi. Endi ko'rishimiz mumkin bu yerga ham footerni chaqirib kelamiz. Mana. Pastda mana footer ham chiqib turganini ko'rishimiz mumkin. Endi footerga ozgina class beramiz. Masalan, class name bg dart deyman. Mana va bg primary deyik. Primary endi ko'k rangga bo'ldi. Va text center deb bersak tekstimiz ortada joylashadi ve color white deb yozib qo'yamiz. Colorimiz bu suratda adashmasam text white dedi. Text white. Endi mana va hozirroq padding berib qo'yamiz. Padding y 4 deb qo'yaman. Mana ko'rishimiz mumkin. Footerimiz ham chiroyli chiqib turibdi. Ya'ni menimcha komponentlar bilan ishlash tushunarli bo'ldi deyman. Ya'ni React'da masalan biror-bir sayt qilmoqchi bo'lsangiz, uni bir nechta komponentalarga bo'lib ishlatishingiz mumkin. Bundan tashqari, bitta komponentani ham bir nechta joylarda ham bemalol ishlatay olishingiz mumkin ekan. Masalan, komponent ichida masalan birorta masalan footer komponent bo'lsa, misol uchun, uni siz bemalol body komponentiga import qilib ishlatishingiz mumkin, ya'ni reusable bitta komponentani bir nechta joyda shunchaki export default komponentani export qilib o'sha qaysi komponentada ishlatmoqchi bo'lsangiz bemalol o'sha komponentada ishlatishingiz mumkin. Masalan men birorta model.jsx degan bitta model ochib oldim. Unga styler berib chiroyli ko'rinishga keltirdim va uni men ikkita yoki uchta komponentada ishlatish kerak bo'lsa xuddi shunday masalan export default body komponent export qildim. Men buni masalan navbarda ishlatmoqchi bo'lsam yoki footerda ishlatmoqchi bo'lsam o'sha modelimni shunchaki bu yerga import qilib olib kelaman va bu yerga tashlab qo'yishim mumkin. Misol sifatida yana bitta komponent ochaman. New file qilaman. Endi model.jsx ochamiz. Ketdi. Nima deyman? Konstanta model deyman. Barobar error function. Endi export default model deyman. Masalan model bo'ldi. Endi bootstrap saytiga kiramiz. Xohlaganimizda komponentdan olaylik. Hop. Accordion, alerts, wedge, card, carousel. Collapse, list group, model.
kod modul bo'lishi uchun hemen şu kodunu şimdi kapatıp kılaman. Kodunu çapamız şimdi. Bu oldu. Misal için bürge taşlayma. Endi export default model kıldım. Min uçbu modelini Proto komponentte işletip bu işim mümkün. Yani mesela min body komponentke çakrama. Ne madem? Hop. Yukarıya utaman. Ne madem? Import model deyim ha. From nokta model buldu. Ama tapakta turgan uchun shuni chekin nokta salish model deb chaqirishimiz mumkin. Endi mana bu konteyner tepasida men bemalol modelni chaqirib qo'yishim mumkin. Mana. Bo'ldi, endi model bizda chiqib turadi. React'ga o'taman. Va lekin hech qanaqa yozuv chiqmadi. Sababi xo'p, modelga o'tamiz. Model bu yerda. Dev class da tab index minus 1. Albatta model ishlashi uchun menimcha biz faqatgina bootstrapni CSS'ini olib qo'yganmiz, JS'ni ham olib qo'yishimiz kerak. Bizga hozir ishlatilishi ham shart emas. Bu yerdan body komponentidan modelni olib tashlayman hozircha. Bu yerga chaqirib ko'rsam. O'zi to'g'rirog'i model JSX'ga o'taman. Mana buni shunday o'chiraman nagina. Dev ochaman. H1'da bu model deb yozib qo'yishim mumkin. Masalan. Endi ko'ramiz, men bu komponentani shunchaki body'da ham ishlatib ko'rmoqchiman. Menga kerak bo'lib qoldi. Xo'p, import model deyman. Model keldi. Endi bu shu yerda modelni chaqirib qo'ysak bo'ladi. Mana bu yerga. Model. Endi tekshirib ko'ramiz. React'ga o'taman. Voy, negadir model chiqmayapti. Agar nimaga model chiqmayapti? Hop. Modelni index.jsx'ga chaqirsak nima bo'ladi? Import model deyman. From components model. Modelni birinchi chaqirib qo'yaman. Why model is not defined? Nimaga? Model is not defined. Hop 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 modelga o'tamiz. Endi nomi model komponent deylik. Komponent deb yozamiz. Buni ham model komponent deb yozaman. Endi hop index.jsx'ga o'tib import buni o'chirib turamiz. Model komponent from model. Hozir model turibdi, buni ham nomini o'zgartirib qo'yamiz. Nom bilan konflikt bo'lib qoldi. Rename model component deb yozib qo'yamiz. Component nuqta ok. Bu joyda nuqta qolib ketibdi. Rename model component nuqta jsx deb yozdik. Xo'p, endi voy yana o'rtadagi nuqtani olib tashlaymiz. Bo'ldi. Ok deb bosamiz buni. Endi model komponentga o'zgardi. Xo'p. Body'ga o'tdik modelni. O'chirib tashlaymiz bu yerdan. Hozir. Endi xo'p. Bu yerga o'tsam compiled with model is not defined. Qayda model qolib ketdi? Index.jsx'ga o'taman. Bu yerga shunchaki model component deb yozib qo'yamiz. Bo'ldi. Lekin biz model komponentni H1'ga bu model deb chiqishi kerak. Va ajratish uchun star
Color red deyman. Doğru olur. Yine abi görsemiz. Color red yazıp koyalımız. Ve ondan keyin background color ajratish uchun masalan yellow sarig'ini berib qo'yamiz. Nimaga modelimiz ishlamadi bizni? Shunchaki body'ni index.js ga o'taman. JSX ga. Mana bu joyda model komponentimizni yuqoriga chaqirdik. Hozir navbarimizni shunday o'chirib tursam, to'g'ri navbarni olib turaman. Ama bularni ham olib turamiz. Model komponentim ishlamadi. JSX ishlatamiz. Sababi. Xo'p, body div id rootni ichida model komponentani ko'rmayapti. Nimaga? Ani bo'lmasa mana bu joyda return qolib ketgan ekan. Shu yerda adashmiz. Uzr do'stlar. Albatta, sport joyida kamchilik bo'ladi. Bo'ldi. Bu model chiqdi. Shunga shuncha avora bo'lib o'tiribmiz. Albatta return yozish kerak, bo'lmasa chiqmaydi. Index JSX ga o'taman va orqaga qaytaramiz hammasini. Bo'ldi. Mana model komponenti boshida chiqib turibdi. Endi nima qilaman? Model komponentini shunchaki qayerda body komponentidan keyin pastroqda ishlatsam mana bu model chiqib turibdi. Endi nima qilmoqchiman? Bu modelni bu yerdan olib tashlayman. Ya'ni biz aytdik, komponentalarni bu biz reusable, ya'ni bir nechta joyda ishlatishimiz mumkin. Masalan, misol sifatida men body komponentiga o'taman. Bu joydan import model komponent from model komponent bo'ldi. Endi men ushbu body komponentda men modelni ishlatmoqchiman. Masalan, model komponentda buni chaqirib qo'yaman. Bo'ldi. Mana ko'rsak, mana biz body'da turibdi. Ya'ni body'ni ichida masalan, sizga birorta komponent kerak bo'lib qolsa, bemalol xohlagan joyda buni ishlatishingiz mumkin. Masalan, men model komponentlarini footer'da ham ishlatib ketishim mumkin, misol uchun. Albatta bunaqa bo'lmaydi, tushunib olishimiz uchun. Ya'ni bitta komponentlarni bir nechta joyda ishlatishimiz mumkin. Mana bundan oldin, ya'ni modelni tashlab qo'yishim mumkin. Bo'ldi. Mana pastroq o'tishaman. Mana yana model, bu model chiqib turibdi. Ya'ni menimcha komponentlar bilan ishlash tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Umuman qiyin joyi yo'q. Ya'ni biz o'zimizning loyihamizni navbar, header, body, sidebar, footer hammasini bir nechta qismlarga bo'lib, ya'ni komponentda bir nechta qismlarga bo'lib, oxirida o'shani hammasini index.jsx jsx markaziy faylimizga chaqirib bemalol ishlata olishimiz mumkin ekan. Ya'ni biz komponentlar bilan ishlashimiz nimaga yordam beradi? O'zimizning loyihamizni qismlarga bo'lib, oxirida bitta joyga yig'ib uzatib yuborish imkoniyatiga ega bo'lar ekanmiz. Shuning uchun ham bu yerda ko'rsatib o'tdim. Body, footer, model, navbar hammasini alohida loyihani qismlarga bo'ldik va oxirida hammasini index.jsx faylga to'pladik va uni berib yubordik rootga, render appga. Shunday deb tushunishimiz mumkin ekan. Bundan tashqari biz bitta komponentani qulaylik tomoni xohlagan joyimizda bir nechta joyda ishlatishimiz mumkin ekan. Buni ko'rdik, masalan, model sifatida modelni men footerda yoki bodyda ham chaqirib bemalol ishlata olishim mumkin ekan. Bu menga umuman muammo tug'dirmaydi. Afzallik tomoni biz loyihamizni bir nechta qismlarga bo'lib, oxirida hammasini to'plab, baribir berib yuborish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Xo'p, menimcha darsimiz qiziqarli bo'ldi deb o'ylayman. Bugungi darsimizda nimalarni ko'rdik? Shunchaki style'lar berishni va undan tashqari komponentlar bilan qanday ishlash kerakligini batafsil tanishib chiqdik deb o'ylayman. Umuman qiyin bo'lmadi. Ko'rishimiz mumkin. Xudo xohlasa kelgusi darsimizda bundan ham qiziqarli mavzularni ko'rib chiqamiz. Propslar bilan ishlash, agar vaqtimiz yetsa
state'ler yani Java React.js'da hook'lar bilan batafsil tanışıp çıkamız. Şu bilan dersimiz uzun süreye gitti. İtibarınız için rahmet.